Assalomu alaykum, qadrli qo'y qo'zi ishqibozlari. Mana bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Shohaydan qo'y bozorida video обзор qilamiz. Qo'ylarni narxlari, narx-navolarni kelishib sizlarga yetkazib beramiz, Xudo xohlasa. Bu qo'chqorlar nechi pul deyapsiz, aka? 5,5dan. 5,5 milliondan kami bor ekan. Qo'chqorlar haqiqiy dahshatlari. Qirg'izistonni baldog'i ham bor ekan. Qirg'iziston. Qo'qosi xayri bor, aka? 50. Ay, 5 milliondan beraveraman. 5 milliondan berib. Nomerlar qoldiramiz, aka. 94lik. 94lik. 503. 503. Telegram. Kashtanlari ham bor ekan mana. Aka, bular qo'chqormi hammasi? Hammasi qo'chqor. Yeb yeb turgan shekilli hammasi yeb yeb. Eti juda zo'r ekan. Bularni yosh oyliklari qanaqa, aka? 12 oylik, 11 oylik. Ha, hali qo'zi ekanda. Nechi bosh aka bu yerda? Bu yerda 15. 15 bosh. Narxi nechi pul deyapsiz? Mana. Narxi 53,5dan sotildi, aka. 5 million 350 mingdan sotilibdi. Barakasini sotganga ham, olganga ham. Aka, qo'y sizdanmi, aka? Savdo bo'lyapti, egalari vaqtlari yo'q shekilli. Qo'ylarni o'zim sekin sizlarga обзор qilib beraman. Bo'ylari bir 80 75 plus chiqadi. Savdo bo'lyapti ekan mana. Meni qo'yim uyimda bor yana, aka. Nechi puldan berishyapti, aka, bular? 4 million 800dan. 4 million 800 mingdan berishyapti ekan mana hammasi. Bermayapti ekanlar. Qo'ylar haqiqatda yaxshi ekan bular. Rangi ham. Hammasini bir tortib olgan. Aka, bu kashtalar sizdanmi, qoralar? Qo'chqor emas, urg'ochi. Qo'chqor aka. Bo'ylari 75 bormi, aka? 70 plus olishaveradi. Narxini nechi pul deyapsiz? To'ptimga 4dan kami bor. 4 milliondan kami bor ekan. Nari tarafda kattalari bor ekan. Ha, nari Ular nechi puldan ular? Bular 5 milliondan. 5 milliondan kami bor ekan. Hammasini olganga nechi bosh? 20 bosh bormi, aka? Ha, 20. 20 ta ekan. Bir pachka. Telefon qilsa bir o'tib berasizmi, aka? Ha, o'tib beramiz. Nomerlar qoldiramiz. Nomerlar 94lik. 94lik. 052. 052. 01 91. 01 91 ga telefon qilsalaring mana kelishib olaverasizlar. Xayri bor ekan. Nechilar jiyan? Urg'ochi ishqibozlariga. Hammasi bo'g'ozmi bu? Bo'g'ozmi? Qon juda osilib qolibdi. Yaqin ekan bunisi. Nechi pul deyapsiz buni hammasi? Oldindan gap bor, aka. 6 milliondan kami bor ekan. Nechi bosh? 20 bosh bor? 20. Hammasini olganga xayri bormi? Bor. Bolalari ham bor ekan. Urg'ochimi? Qo'chqor. Qo'chqorchi. Ikkita, ya? Hammasini olaman deyishganga xayrini qilib berasizmi? Beramiz. Nechi puldan bu? 5 milliondan beraverasiz? Yo'q. 5,5danchi? Kamdan beramiz. O'zlaring kelishib olasiz. Telefon nomerni oldiramiz. 94lik. 94lik. 556. 556. Tushunma. 44 44. 44 44. Telefon qilasizlar mana. Xayrini qilib berishadi. Aka, bular urg'ochimi hammasi? Bo'g'oz, aka. Bo'g'oz urg'ochilar. Har xilidan bor ekan, aka. Qo'yni zo'rlar, mana hali tug'magan qo'zidan endi mana ikki tishga chiqyapti. Ikki tishga endi o'tibdi mana. Bo'g'oz ekan. Buni yelini ham osilib qolibdi. Naq ekan. Nechi bosh, aka, bu yerda? Bu yerda hozir 8 7 ta qoldi. 7 ta. Narxlari har xil shekilli, hammasini bitta olganga Har xil beraverasiz. narxlar. Ne bitta olganga bir xilda qilib ham beraveradi. Hammasini bitta olaman aka, qo'ylarni yoqdi deyishsa. Hammasini bir joyga 7 tasi 5 milliondan bo'lsa beradi. 5 milliondan narxlar juda arzon ekan bu aka. Arzoncha aka ekan. Qo'ylar bir qator ko'rib oldim. Mana bu semizi. Kattasi yo'q, eng kattasi 8 ta. Eng kattasi 8 ta, qolgani kishak ekan. Nomerlari qoldiramiz. 95lik 95lik. 063 Aha. 77 78. Futbol qilsalar mana xayrini o't berishar ekan. Dehqonlarda mana sekin. Aka, urg'ochimi bular? Urg'ochi? Bo'g'oz qo'ylar. Bo'g'oz, urg'ochi bo'g'oz. Yoshlari 6 tish, 8 tish. 6 tish, 8 tish. Bo'ylari bir 80 plyusga chiqadi. Olishaveradi. Narxlari nechi pul deyapsiz? 4 ta ekan soni. 7,5 dan aytamiz. 7 million 500 mingdan. Hammasini oldim. 7 dan o't berasizmi deysiz, sotaverasizmi? Yengillatib beramiz. Yengillatib berishadi. Nomerlar qoldiramiz. 90lik 90lik. 794 52 12. Aha, telefon qilib, mana sekin baholashib olaverasiz. Qo'ylar haqiqiy yaxshi qo'ylar ekan. Elillari osilib. Qo'zilarni ham olib qo'yamiz. Qo'zilar nechi pul aka? 2,5 kam bor. 2 million 500 mingdan kam bor ekan. Arzon aytyapsan aka. 3 million. Ya, bunisi 3 million ekan. Yo'q, 3 million 500 dan. Ha, 3 million 500 dan, ha, noto'g'ri eshitdim. Nechi pul ekan mana? 3,5 kam bor. Kami bor. Menga bo'g'ozlardan ko'rsat. Deydi qalban. Bo'g'ozlari. Bu hammasi bo'g'oz shekilli ekan. Egalari savdo qilishyapti. Mana bu go'zal narsa ekan. Bo'lmasam narigi qo'radan Aka, qo'y sizdanmi aka? Mana shular kiydi. Bular sheriklar ekan. Ha, sizni qo'ylaringiz shular, ha? Nechi bosh? Bo'g'ozmi hammasi? Bo'g'ozlar. Beshalasi. Beshalasi bo'g'oz. Nechi pulda aytyapsiz buni? 6,5 dan. 6,5 dan kami bor ekan. Beshalasi. Hammasi ma'mos tug'ildi. Qanaqa yoshlari ekan? Yoshlar aka 6 ta 4 tadan. Ikkinchi bolalarida. Ikkinchisiga bo'g'oz ekan. Hammasini oldim, deysiz. Xayrini qilib berasizmi? Qilamiz aka. Telefon qilishsa bo'ldi, ishlarni bitiramiz. Telefon nomerini qoldiramiz aka. 88lik. Aha. 686 80 70. Bo'ylari bir 85 plyus chiqadi. Bular 85 plyus balki bo'ladi. Qolganlari 80 80 plyus minusda. Qo'chqormi, so'liqmi bu? O'ta dahshat ekan. Nechi pulga oldingiz? 2,5 bo'lindi. 2 million 500 mingga. Ammo u yog'i ko'rinar ekan. Sottoridan. Shuni qilsangiz u yog'i ko'rinar ekan. Dahshat. Razrezini qarang buni. Gap yo'q. Bular olindimi aka? Hammasi nechi bosh aka? 50 bosh bormi? 40 ta ko'proq. 40 ta ko'proq. Hammasini bir sonda oldingiz a? Nechi puldan bo'ldi surumi? Quyuqsi har xil bo'ldi endi. Har xil bo'ldi, ha, bo'ldi. Oyog'i sir ekan. Kattalari bor bir. Gaplari. Sherigi bilan olibsizmi? Yo'q, uni men. Zo'r. Menga qo'zi kerak, tish buzmagan deydiganlarga mana qo'zilari. Hammasi urg'ochi. Aka, hammasi urg'ochimi bular? Egasi hozircha yo'q ekan. Dehqonni qo'lida mana. Qo'chqormi bu yo urg'ochimi aka? Qo'chqor, qo'chqor. Qo'chqor ekan. Rosa boqma ekan qo'ylar. Boqadigan ekan. Rahmat. Qo'zi ha. Qo'zimi? Qanchadan? Oq yuzidan ekan. 5-6 yil. Nechi pul deyapti ekan? 36 kam bor. 3 million 600 ming kam. Qo'ying yoqdi, pulim uncha ozrog'i 3 million beraman deyishsa-chi? 3 millionni qo'shib berishadi. Nomerni qoldiring aka. 93lik. 93lik 041 041 33 33 89 49. Bu yengil. Puli o'ta yengil ekan. Yo'qda qilib beraman. Menga zotga mansub go'sht yo'nalishiga qo'chqor kerak. 100 kilo, 130, 150 kilo bo'ladi deganlarga mana qo'chqorlar juda dahshatlari. Uka, sizlardanmi? Nechi bosh bu yerda? Bu yerda 21 tami shunaqa. 21 bosh. Hammasi yem yeb turgan ekan, menimcha. Oh, oh, semiz semiz qo'chqorchalar. Bular bo'ylari bir 80 chiqadimi? 75 plyusga olishaveradi, a? Ya, ko'zim bilan ko'rib turibman mana. Haqiqatdan 75 plyus chiqadi. Bular narxi nechi pul deyapsiz, ukajon? Aka, 4,5 ni oltin qilib beramiz. 4,5 milliondan dastlabkasi ham bor ekan. Xayriya ham qilib berasizmi? Tushib ham beramiz. Tushib ham berasiz. Nomerni qoldiring. 88 88 687 687 03 13. 03 13. Mana telefon qilsalar, men xayriyani ham qilib beraman. Bu yoqda sal kichikroqlari bor ekan. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lib, do'stlarga ulash esdan chiqmasin. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Like bosinglar mana yangilari chiqadi, xudo xolasa. Kanalning nomimi? Sir bo'la qolsin.